Har ishning javobi bor. Yuqoridagi noqonuniy xatti-harakat kabi. Hozirgi lavhamizning qo'shtirnoqdagi qahramonlariga ham. Odatda tibbiyot xodimlari deganda ko'z o'ngimizda odamning dardiga darmon, qalbiga malham bo'layotgan kasb egalari keladi. Ammo ularning orasida pora berishga da'vat qilish, firibgarlik kabi jinoyatlarni sodir etgan ayollar ham bor, afsuski. Andijon viloyati bo'yicha 2024-yilning 8 oyi mobaynida 355 nafar ayollar tomonidan jinoyat sodir etilgan. Shundan 198 nafar ish joyiga ega bo'lgan band ayollar hisoblanadi. Eng achinarlisi ularning 12 nafari sog'liqni saqlash tizimida ishlovchi ayollardir. Akmal Moydinov mavzu davomi bilan. Departamentning Xo'jaobod tumani bo'limi xodimlari tomonidan Davlat xavfsizligi xizmati tuman bo'limi va tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari bilan hamkorlikda fuqaroning arizasiga asosan o'tkazilgan tezkor tadbirda Buloqboshi tumani tibbiyot birlashmasiga qarashli hududiy poliklinikaning akusher-ginekolog shifokori ariza muallifini aldab, uning tanishini o'zining Buloqboshi tumani tibbiyot birlashmasida yuqori lavozimlarda ishlovchi tanishlari orqali mazkur birlashmaga hamshira vazifasiga ishga kiritib qo'yish evaziga 1400 AQSh dollari berishni talab qilib, talab qilingan 1400 AQSh dollarini ariza muallifidan o'zining xizmat xonasida olayotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Jinoyatlarning eng ko'p salmoqi Andijon shahrida 102 ta jinoyat sodir etilgan. Andijon viloyatida sodir etilgan xotin-qizlar jinoyatining kelib chiqish sabablari o'rganilganida 296 tasi yoki 82.9% yengil daromad topish maqsadida jinoyat sodir etilganligi kuzatilgan. Biroq sog'liqni saqlash tizimi xodimlari tomonidan muayyan oylik maoshi bo'la turib, bunday turdagi jinoyatlarning sodir etilishini qanday oldini olish mumkin? Shu yilning 5-sentyabrdan 5-oktyabr kuniga qadar tezkor maxsus profilaktik tadbiri doirasida Ulug'nor va Buloqboshi tumani tibbiyot birlashmasida faoliyat olib boruvchi xodimlar ishtirokida bo'lib o'tgan yig'ilish ana shu mavzularga bag'ishlandi. Ayollar tomonidan sodir etilgan jinoyatlar turlari bo'yicha tahlil qilganimizda eng ko'pi 56 tasi, demak, giyohvandlik moddalari bilan bog'liq. Asosan shu o'sha fuqarolar o'zini yashash xonadonlarida tomorqalarida ko'knori o'simligini yetishtirishi bilan bog'liq jinoyatlar hisoblanadi. Mazkur yig'ilishda ayollar tomonidan sodir etilgan jinoyatlar haqida so'z yuritilib, xotin-qizlar faollari tomonidan ma'muriy huquqbuzarlik va jinoyatchilikni oldini olish bo'yicha olib borilayotgan profilaktik chora-tadbirlar jadallashtirilishini, toifadagi shaxslar va jinoyat sodir etishga moyil ayollar bilan keng qamrovli ish tashkil etilishi haqida so'z bordi. Shuningdek, ishtirokchilarga jinoyat sodir etgan ayollarning afsus nadomatlari aks ettirilgan videoroliklar namoyish etildi. Biz ichki ishlar bilan hamkorlikda doim birgalikda jinoyatni oldini olib, har bir xonadonga, har bir fuqaro bilan gaplashib, har qanday holatda ham iloji boricha oilalarda tinchligini saqlab, jinoyatni oldini olishga harakat qilib, birgalikda hamkorlikda ishlayapmiz. Barqaror turmush tezkor maxsus profilaktik tadbiri doirasida Buloqboshi tumanidagi fuqarolik ishlari bo'yicha sudlarda nizolashayotgan oilalar atroflicha muhokama qilindi. Jinoyatchilikni oldini olish va unga qarshi kurash birgina ichki ishlar bo'limi yoki hokimiyat vakillarining vazifasi emas. Yurtning osuda havosidan nafas olayotgan har bir inson shu muhim ishga o'z hissasini qo'shgan taqdirdagina ijobiy natijaga erishishi mumkin. Bu kun Akmal Moydinov, Andijon. 500...